Assalomu alaykum akalar. Ham divan, ham spalni bo'ladigan ish so'ragan akalarimizga ko'rinishi, orqalariga ham material tortilgan. Bu tarafdan ko'rinishi. Mana spalni bo'lgan holatini ko'rsatamiz. Qani? Chinchi. Mana akalar, spalni bo'lgan holati ko'rishinglar mumkin. Ham spalni, ham divan bo'ladi. Juda ham udobniy, juda ham qulay, ixcham bo'ladi. Ikkita bolishi bo'ladi komplektda. Xudo xohlasa ramkasiga, machalkalariga 5 yil garantiya beraveramiz. Yana boshqacha rasvetkalardan bor. Mana ko'rishinglar mumkin. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana 10 komplekt, 11, 12, 13 komplekt, 14 komplekt ishimiz bor. Har xil rasvetkasi, yana ishimiz ham bityapti. Hammaga rahmat, aloqaga.